Tog' purkar peshonamda quyosh mani. Cho'milishga boraylik, ey qizlar, qani. Sulaytirib tashladi-ku issiq sani. Cho'milib yursang bo'lmaydimi sassiqgina? 40 gradus deganlari yolg'on ekan, aslida 80 gradusdan oshgan ekan. Bunday issiq 60 yil oldin bo'lg'on ekan. Konditsionersiz dimiqiblar o'lg'on ekan. Yondiradi, kuydiradi jazirama. Ana o'tirgan qora tappi nazirama. Yondiradi, kuydiradi jazirama. Issiq urib ketmasin, ko'p jirtillama. Dog'day eritib bordi svetoforni quyoshgina. Bu issiqda erga tegib yurmagina. Makiyajlaring oqib ketar sanamgina. Keyin senga rosa qilar alam.